Do'stlar, qandaysizlar? Xullas, do'stlar, bilasizlar, 5 oy oldin Dilimo akamizni Chaqmoq Makfin o'yinida qatnashgandim va 4-bosqichda o'yindan chiqib ketganman, yutqazib qo'yganman. Neydik? Mana bitta pochkani yeb yuboribdi, neydik? Yutib yubordingizmi? Xo'p, nechta pochka? Bitta pochka, ikkita pochka, uchta pochka. Nechta pochka? Uchta pochka. 22 ta, 23 ta. Uchta pochka to'liq. Afsus, afsus. Neydik. 21 ta Nedik tomonidan birinchi raqamli ishtirokchimiz 22 ta. Bitta kam жвачка chaynaganligi uchun o'yinimizni tark etdi. Finalga chiqqanlar esa Ko'rdilaring, mana, do'stlar, 4-bosqichda bitta жвачка kam chaynab o'yindan chiqib ketganman. O'sha yerda keyin Dilshod akamiz aytgan, keyingi shouda qatnashish imkoniyating bor sani degan. Va hozir qatnashsam bo'ladimi desam, video qilishing kerak deyapti, suv bilan, Reverim suv bilan. Hozir Saudiyada yo'q, bilasizlar, Arabistonda unaqa suv yo'q. Shu sababli, do'stlar, shu logotip bilan video qilyapman. O'zi bir kun vaqti qolibdi. Hozir Dilshod akamiz aytdi, agar videoying shu bir kun ichida 1 milliondan oshiq просмотр bo'lsa, o'yinga qatnashish imkoniyating bor dedi. Давай, do'stlar, поддержка qilib olinglar. Yutuqqa 500 million qo'yilgan. Hozir agar sizlar поддержка qilib tursalaring, bir kun vaqt qolgan, 1 milliondan oshiq просмотр bo'lsa, o'yinga qatnashaman ekan. Va tez fursatda O'zbekistonga qaytib, birinchi kuni aniqlar ekan, 1 noyabr kuni ishtirokchilarni aniqlar ekan, 100 ta ishtirokchini aniqlab, shou qilar ekan, o'yin qilar ekan. Agar o'sha yerda kim yutib chiqsa, 500 million g'olibi bo'lar ekan. Do'stlar, mana shu yerda bir niyat qilib qo'ydim. Agar 1 milliondan oshib просмотр, o'yinga qatnashib, inshaalloh, agar 500 millionni yutib oladigan bo'lsam, mana shu yerda va'da beraman sizlarga, 500 million pulga hammasiga nochor oilalarni va qiynalgan insonlarni umraga, shu yerlarga, Allohning baytiga kelishiga sababchi bo'lib, shu hammasini shu umraga sarflaymiz. 500 million pulni hammasini bir nochor oilalarni shu umraga olib kelib, bir savobli ish qilamiz degan umiddaman. Niyat qilib qo'ydim. Niyatlar amallarga bog'liq, do'stlar. Qani, bir kunda 1 million bo'larmikan? Ko'ramiz. Bir kun vaqt qoldi. Reverim showda agar ko'rishamiz, do'stlar. Давай.